O'zbekiston radio kanalida Tabassum. Tabassum ustaxonasidan gapiramiz. Tabassum ustaxonasidan gapiramiz. Assalomu alaykum, Tabassum shaydolari. Assalomu alaykum, Tabassumning sevimli tinglovchilari. Sizlarga shodlik va quvonch ulashish maqsadida tabassum eshittirishimizni boshlaymiz. Hajivchi To'xtash Ashurovning Xotin aka kitobidan olingan Xotin aka hajviyasi bilan tabassumni boshlaymiz. Marhamat, tinglang va zavqlaning. Haqiqiy kulgulardan bahra oling.